Voy bo, assalomu alaykum hurmatli O'zbekiston ahli. 2026-yil 6-mart, haftaning juma kuni. Sherzod akamni fermasidan обзор, xudo xohlasa mana. Chaqi, o chaqi. Hayda joningdan. Yakka qilasan de. Молодец. Manzil Toshkent viloyati Qibray tumani Mayskidan Sherzod akamning fermasi, xudo xohlasa. Simmental, Greenford, Mickey Mouse. Simmental bor, Greenford, Mickey Mouse, Angus. Sharali ham bor ekan. Hammasi to'qol. Bular paltarashga, xudo xohlasa. Ha, Sherzod akamning o'zlari, xudo xohlasa mana syomka qilyapmiz bugun. Hayda, hayda. Hozir narxlarni so'raymiz, xudo xohlasa, Sher akam o'zidan. Sherzod aka, nech puldan nech pulgacha qilib beramiz endi, xudo xohlasa? 24 million so'mdan. Aha. 30 milliongacha. 24 milliondan 30 million so'mgacha tanlab olaverasizlar, kelaverasizlar. 30 milliongacha, mana shu 60 ta menga to'xtat degan odamga. Aha. 27 million so'mdan O'zbekiston bo'ylab ketadi. 27 milliondan bitta joyda ketdi hammasi. Beradi 58 taga. Ikkitaga pul bermaydi. O'shanda bir 26,5 lardan to'g'ri keladi. Bo'ldi. Lekin mollar hammasi paltarashga asali mollarni. Mana. Mana ancha uzoqdan olman. Mana mollar vaqti zo'r mana. Hayda Zuhriddin. Hayda, hayda. Zuhriddin, sen kirib ozgina aylantir. Mol tanlamasang targ'il ol, tanlamasang tanlab ol degan shu bo'ladi. O'zi ham syomkaga turib berishini qarang-da, Sher aka. Hayda, hayda, ha. Davay. Moshara, bundan hayda, bu yoqqa bitta haydalaring. 2026-yil 6-mart hafta kuniga juma kuni. Bugun Sultonim G'ulomjonni tug'ilgan kuni, 40 yoshga to'ldi o'sha bola. Bola bizga ham ozgina sentabrdda.